2 milyon 940 bin so'mlik xolodilnik 490 bin so'm. 490 bin so'mdan xolodilnik. Xolodilnik 3 milyon 540 bin so'mlik 590 bin so'm. 590 bin so'mdan xolodilnik yurtdoshlar. Optima kompaniyamiz 4 milyon 140 bin so'mlik 690 bin so'm. 690 bin so'mdan xolodilnik deysiz. Xolodilniklarimiz 490 bin so'm, 590 bin so'm, 690 bin so'm xolodilnik xarid etib oladilar. Yanında podarkasini bir dana yine termoxoti. Termopoti. Ajoyibundan shobrasi, skavrovkasi, sushilkasi, chopperi, termizi tekinga bo'ladi. Podarkasinami? 490 bin alamlar, 590 bin so'm alamlar, 690 alamlar farqi yo'q. Shu sovg'alarimizni tekinga qo'shib beramiz. Yanında xolodilnikni podarkasi yurtdoshlar. Bunaqasi hali bo'lmagan. Shivaki konditsionerimiz 800 bin so'm. 800 bin so'mdan Shivaki berasizlar. Rulus konditsionerimiz 900 bin so'm. 900 bin so'mdan Rulus 12lik konditsioner. 12lik TCL konditsionerimiz 1 milyon 50 bin so'm. Devoy brend TCL 1 milyon 50 bin so'mdan. Yanında podarkasini xalasalar xolodilnik, xalasalar posuda, chopper, tapasi, tefali, sushilkasi, shvabrasi, feni, grafini, dastlabkisi, ustunovchisi mutlaqo tekinga. Xohlan bir konditsionerni olasizlar, podarkasini xohlasanglar xolodilnik qo'shib beraman, xohlasanglar shu podarkalarning hammasi tekinga. Plus dastlabki ustunovchi. Avtomat kir mashinalarimizning narxi sindi. 590 bin so'm. Immir 7 kiloluk kir mashinamiz tushadi. 590 bin so'm. Premier kompaniya digital inverter motor kir mashinamiz 690 bin so'm. 690 bin so'mdan yurtdoshlar Premier 7 kiloluk bo'ladi. Yanında podarkasini bir dana gaz plita tekingami? Tekinga. Plus bir dana duxovka, tapasi, termopoti, bir dana sushilkasi, xushtakchaniki, Madonna seti, bir dana feni, bir dana mikseri tekinga bo'ladi. Hozir shundan hammasi besplatniy bo'ladi. Hammasi besplatniy. Bir dana avtomat olasizlar, xohlasanglar gaz plita, xohlasanglar shu podarkalar yanında besplatniy bo'ladi. Besplatniy. 1 milyon 140 bin so'mdan sotilgan televizor 190 bin so'm. 190 bin so'mdan televizor berasizlarmi? 190 bin so'mdan 1 milyon 320 bin so'm sotilgan televizor 220 bin so'm. 220 bin so'mdan televizor. Shivaki kompaniya 1 milyon 560 bin so'm, 260 bin so'm. 260 bin so'mdan Shivaki berendi. Shivaki. Assalomu alaykum. Qadrli yurtdoshlar, sog'omon yuribsizlarmi? Xudo xohlasa bugungi videomizda sizlarga 4 kuldagi bitavay texnika narxlarini qo'llangancha bilib berish maqsadida 4 kul shahrindagi Diller 300 Pro do'konini yetib kelamiz yurtdoshlar. Bugungi videomiz maishiy texnika olomondan yurtdoshlarim uchun juda ham manfaatli hamda foydali video bo'ladi. Videolarimizni ko'proq like'lar bilan qo'llab-quvvatlashni unutmanglar. Zero like bosib, kommentariy yozganlar uchun ham videomizga ajoyib podarkalar Diller 300 Pro do'konidan bo'ladi. Bizning manzilimiz Qoraqalpog'iston Respublikasi 4 kul shahrini Ulug'bog' povoratida bo'ladi yurtdoshlar. Xo'p, bu yoq tarafdan kelsangiz yurtdoshlar 4 kul yozuv tarafdan, ya'ni Burganchdan, Beruniy, 50 qalan Nukus tarafdan kelaverishdi yurtdoshlar. Sizlarni 4 kul jami masjidi qarshi oladi. Mulla Jumoy jami masjididan o'tganingizdan keyin yurtdoshlar, birinchi svetofor Mayakovskaya ko'cha svetofor, ikkinchi svetofor bo'lsa yurtdoshlar Ulug'bog' povorat svetofor, ya'ni ferma do'konidan chap tarafga burilasizlar. Ulug'bog' din ko'rinib turibdi yurtdoshlar. Ulug'bog' ko'chasi kelaverishdi yurtdoshlar, 200 metr yursanglar bo'ldi. Ulug'bog' povoratga kirib, o'ng qo'lingizda Diller 300 Pro do'koni. Xo'p. Bu yoq taraf kun chiqish tarafdan kelasizlar. To'proq qalamiz Kinsarimoy, Xazavas tarafdan kelaverishdi yurtdoshlar. 4 kul televizorni qarshi oladi. 4 kul televizordan birinchi emas, ikkinchi svetofordan endi o'ng aylanasizlar yurtdoshlar. Do'konimiz shunday bo'ladi. Bu ham tarafimiz 4 kul bozorini orqa tarafda, yangi tarafdan, orqa Optum svetofor tarafdan kelsanglar bo'ladi. Bir de Capital Bank bayna, Capital Bank. Yurtdoshlar 4 kulda yegana bo'lgan Capital Bank ham shu Ulug'bog'da joylashgan. Bekorlardan telefon nomerlarini qo'yib qo'yamiz. Ushbu nomerlarga telefon qilib, adres so'rab, ma'lumot so'rab, bemalol kelsanglar bo'ladi. Xudo xolasa endi kiramiz, yangiliklarni e'tiborlaringizga havola qilamiz. Xudo xolasa gaz plita, televizor, xolodilnik, kir mashina olaman degan yurtdoshlarim uchun juda ham zo'r skidkalar o'tibdi. Assalomu alaykum. Bismillah. Assalomu alaykum. Temurbek, ish yaxshimi jo'ra? Qarmanglar. Shundaki berinda ana xudo xolasa Diller 300 ni Pro do'konida yetib kelamiz yurtdoshlarimiz uchun. Maishiy texnika olomon deganlar uchun nishib bir aksiyalar bo'lib turibdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. YouTube kanali obunachilari yaxshimisizlar? Sog'ommisizlar? Diller 300 Pro mijozlari, sizlarga bugun xudo xolasa eng zo'r yangiliklarimizni, zo'r skidkalarimizni, zo'r aksiyalarimizni YouTube kanalimizga yana qo'yib beramiz. Og'abekning kanaliga xudo xolasa. Gap yo'q. Manfaatli bo'ladi. Manfaatli bo'ladi. Endi bu
Xudo xolasa ko'pchilikni so'rovuna binoan seni chaqirdik. Ha. Ko'pchilik bundan bilsang bir oy burun rassrochka nasiya qo'ydik. Shu ulgurolmagan yurtdoshlarimiz ko'psi telefon aytib, "Yana ham qo'yib bering, rassrochka bo'lib beray, o'zining narxini podarkilari bilan" degan so'rovlar uchun Xudo xolasa bugun ham hamma narsalarimizni rassrochka e'lon etganmiz. Zo'r. Ko'pchilikning talab va istaklaridan binoan Xudo xolasa bugun yana muddatiy to'lov, ya'ni rassrochka aksiyamizni qo'yib beramiz. Beramiz. Endi Juda ham bizada xolodilniklardan boshlaylik. Xudo xolasa Albatta. xolodilnik sezoni kelgan narsa. Chunki sezon. Xolodilniklarimiz yana har xil modellarimiz bor. Daiwo, Platinum, Zifler, Pozis kompaniyamiz bor, Tech variantimiz bor. Techni Valnamiz bor, kullerli variantlarimizdan. Vesta kompaniyamiz bor. Vestani kichikroq model deymizmi? Har xil modellarimiz bor. Kelsalar o'zini xo'jaligini, misol uchun o'zina mos, bizga ozroq xo'jaligimiz deydigan bo'lsa, kichkina, kattaroq xo'jaligimiz deydigan bo'lsa, kattaroq xolodilniklarimizni assortimentlardan topsalar bo'ladi. Endi bizda narxlarga keladigan bo'lsak, endi eng arzoni yine o'zi 3 milyon 200 3 milyon so'mdan boshlanadi. 2 milyon 940 ming so'mdan boshlaganmiz. 2 milyon 940 ming so'mdan xolodilnik. 2 milyon 940 ming so'm, hali qiziq yerlari eldinda, xudo xolasa baholarni ko'rib olaylik. 3 milyon 540 ming so'm, bu tarafda 4 milyon 5 milyon ketaveradi. Qiziq yeri nerida deysizlarmi? 2 milyon 940 ming so'm olasizlar, 6 oyga 490 ming so'mdan xolodilnik Bölüp төлeydiler. Yine yurttaşlar özüne ene pulunu 6 aya bölüp төлeydiler. Özüne ene pulunu hiç kendi üstüne minmezden 3 aydan kalasala 6 ayaça özünün narxını özgermezden bölüp төлeydiler. Yine yurttaşlar 2 milyon 940 ming so'ma hem skitga tushgan xolodilnik yurttaşlar. Hem şu 2 milyon 940 ni 6'ga bölsanglar kalkulyatordan 490 ming so'mdan tushadi. 6 aya 490 ming so'm özünden 590 ming so'm ile 690 ming so'm 1 milyon so'm 1 milyon 200 590 her xili bor. Endi katta xolod endi bo'lgani o'zimi deydigan yeri bo'ladi misol uchun. Endi sovg'a bo'lmaymaslarda misol uchun bize Diller 300 magazinimiz hech kimni xafa etmaymiz. Bir narsa sotdikmi yanında bonuslari bilan podarkalar bilan qo'shib beramiz. Plus podarkalar bilan. 490 ming so'm, 590 ming so'm, 690 ming so'm xolodilnik xarid etib oladilar. Yanında podarkasini bir tane yine termopotu. Ecayipindan şobrası, skavrovkası, su şilkesi, chopperi, termizi tekinga bo'ladi. Podarkasi nami? 490 ming alamlar, 590 ming so'm alamlar, 690 alamlar farqi yo'q. Shu sovg'alarimizni tekinga qo'shib beramiz. Yanında xolodilnikning podarkasi yurtdoshlar. Bunaqasi hali bo'lmagan. Endi hali bo'lmagan, noga desa, misol uchun ayrim yer hamma yerda bo'lib bera degan narsa bo'lib turibdi. Bizda ko'pchilikni so'rovuna binoan degandik. Misol uchun kelishdingizmi? 5 milyona kelishdingizmi? 5 milyonni 6 oyga bölüp to'laysiz, hech qanday o'zgarish bo'lmaydi. Podarkalar bilan olinadi. Hech qanday misol uchun uyingizga borgandan keyin hisob kitob etib ko'rsangiz, misol uchun oldi 5 milyon 4 milyon 900 lik vejni oldi deylik. 4 milyon 900 lik vejni oldi. Bölemiz 6 oyga. 816 mı? Bo'ldi. 816'ını bilesiz. Oyuna. Indi aydan başlap to'laydilar, xudo xolasa. 850 ming so'mdan bu Yo'q, 850, 820, 821 degan summadan hech qanday o'zgarish bo'lmaydi. Hem sovg'alari bilan, hem o'zini narxini bo'lib, hem dastlabki ustanovki mutlaka tekinga indiga aydan boshlab to'lab boshlayveradi. Buni amalga oshirish uchun nima kerak? Buni amalga oshirish uchun bir dana pasport bo'lsa bo'ldi. Shu pasportimizni kelasiz. Endi MIPdan qarzdorlik, to'lanmayotgan kredit yoki qarzdorliklar bo'lmasa, xudo xolasa bemalol iloji boricha xafa etmasdan chiqarib, istoriyasi toza bo'ladi. Istoriyasi toza bo'lsa chiqarib beramiz. Bemalol ketaveradi. Hech qanday pul to'lamaydilar. Eldinden bir so'm pul chiqartamiz. O'zbekiston Respublikasining fuqarolik pasporti bo'lsa bo'ldi. Yine yurtdoshlar. Buni biz olib qolmaymiz. Yanında olib ketadi pasportini. Bizda hech vaqt qolmaydi. Plastik ham shart emas. Plastik ham shart emas. Pasport bo'lsa bo'ldi. Kafillarsiz hech qanday kafil bir yerda ishlash shart emas. Davlat ishida ishlash shart emas. Davlat ishida ham ishlash shart emas. Hech qanday bir pasport bo'lsa bo'ldi. Qarzdorlik bo'lmasa bo'ldi. Bir MIPdan qarzingiz bo'lmasa bo'ldi. Ishonchli odam bo'lsangiz bo'ldi. Endi hamma ishonchli odam-ku, xudo xolasa kelinglar, iloji boricha qo'ldan kelgancha chiqarib beramiz. Katta xolodilniklarimiz ham keladigan bo'lsak, bu tarafda assortimentlarimiz ko'p. 2 metrlik deysizlarmi, enli variant, bo'y kalta variant deysizlarmi, magazinning kipasida 4 eshikli Zifler kompaniyani ajoyib Nofros
4 eshikli Şkaf bo'ladi. modeli. Ova, shkaf modeli ajoyib bundan. Ziflerni yana bir modeli Beston kompaniyasi Steklanli modeli yine zo'r. Eldinda oshxonada durib qo'ysang, daranib ham ketaveradilar polning. O'zini qarab turib. Bestonning yine nirjavka modellari bor, Sonor kompaniyasidan bor, Ferrari kompaniyasidan bor, Premierimiz bor, Immerimiz bor. Xolagan birsini olsinlar. Hozirgi ko'rib turgan podarkalarning yanında agar katta xolodilnik oladigan bo'lsalar, bir dana kir mashinam tekinga. Kir mashinasi tekinga bo'ladi. Hava, bu g'ani kir mashina emas. Hozirgi ko'rib turgan termoxod, shvabra, topasi, sushilka, chopper, termizning yanında qo'shimchasini bir dana pol avtomat kir mashin. Yarim avtomat kir mashinasi ham yanında tekinga bo'ladi. Tekinga bo'ladi. Xolasalar, bular kerakmi desa 40 tushlik televizor oling ana. Yanında. Podarkasini. Katta xolodilniklarimizda 40 tushlik televizor tekinga bo'ladi, xolasalar. Smart televizor tekinga bo'ladi. Misol uchun, o'sha Beston kompaniyamiz hamma yerda sotilib turgan narxi 6,5, 6200, 6 gacha sotiladi. Bizning do'konimizda 5,5 million so'm turibdi. 5 million 500 ga. Endi bo'lamiz 6 oya. Demak 5 milliondan kattasini oldi. Pol avtomat aldı 916 ming so'm ichida. Bir shuncha sovg'asini oldi. Plus xolodilnikini ham olib turibdi 916 ming so'm. Endi qo'shib berajak pol avtomatim 1,5 million so'm. 1,5 million. 916 ming so'mdan tushadi. 1,5 million so'mlik podarki. Ben tarafdan hisoblaydigan bo'lsak, yana 1 million so'mlik podarki bo'lib turibdi. Shunday ajoyib imkoniyatlar bo'lib turibdi. Imkoniyatlardan foydalanib qolinglar. Xudo xolasa bu aksiyamizdan bir hafta qo'yib beramiz. Sizlar uchun ulgurib qolinglar. Yana oyning oxiri bo'ladimi, boshida bo'ladimi? Sizlarga to'g'ri keladigan время qo'yib beryapmiz. Kelinglar, ulgurib qolinglar. Gap yo'q, lekin yurtdoshlar, bu aksiyamiz Diller 300 ni Pro do'konida bo'lib turibdi do'stlar. Endi konditsioner, sezonli narsalarning yana ikkinchisi konditsioner bo'ladi. Konditsionerlarimizni zo'r narxlarini chiroylatib qo'yganmiz. Ajoyib narxlarda, shikolat narxlarda qo'yib beramiz, xudo xolasa. Endi konditsionerni 12lik, 18lik, 24lik isitadoni bo'ladimi, sovutadoni bo'ladimi, farqi yo'q. Diller 300 ga kelib turib, bir dana konditsioner oladigan bo'lsanglar, bir xolodilniki mut. Tekingami? Tekinga. Yo'q, xolodilnik kerakmi deydigan bo'lsa, posuda komplekt nabor. Bir dana chopper, bir dana skavrovki, bir dana tefal, ajoyib bundan sushilki, bir dana shvabrasi, fini, bir dana grafini, dastlabkisi ustonovki mut. Narxini eshiting Dag'abek. Qara, narxini qara. 800 ming so'm. Xalq biladigan, no dedi, Shivaki kompaniya, yaponskiy bo'ladi. 20 yillardan ziyod bo'lgan vaqtdan beri keltirgan kompaniya, Shivaki kompaniyamiz, hamma biladi, 800 ming so'm tushadi. 4 million 800 diki 6 oya 800 ming so'mdan tushadi ona. 800 ming so'mdan 6 oy to'lasalar bo'ldi. Shivaki kompaniya bu, yanında sovg'alari bilan. Undan tashqari 1 million 50 ming so'mdan. Undan tashqari 900 ming so'mdan Rules kompaniyamiz, rossiyskiy bo'ladi yine. 12lik hem qizdirib hem sovutadigan varianti 5 million 400 ming so'm bor. 6 oya 900 ming so'mdan sizlarga tushib turibdi. 900 ming so'mdan yurtdoshlar qaranglar. 6 oy to'lasang da bo'ldi 900 ming. Indiya aydan boshlab, qara, qiziq yeri bor odamni. O'zi Indiya aydan boshlab 900 ming so'mdan to'lab boshladi. Yanında bir so'm puli bilan kelishar emas, pasport bo'lsa bo'ldi. U pasportdan o'zi bilan ketadi. Bir xolodilnikli, bir konditsionerli, hech qanday kalla ariqsiz dastlabki ustonovga ega bo'ladi. Ajoyib, lekin yurtdoshlar qaranglar. 900 ming so'mdan 6 oy to'laysizlar, ham konditsioner olasizlar do'stlar. Hem yanında xolodilnik tekinga qo'shib berib turibdi. Endi bu narsani misol uchun 6 million 300 ming so'm, endi bu g'ani arzonni göstermesin deydigan yerlari bo'ladi-ku. Misol uchun 6 million 300 ming so'm Tisel kompaniyamiz 6 oya 1 million 50 ming so'mdan tushibdi. Xolagan tur aytib hisoblab ko'ringlar. Xolodilniki ya bo'lmasa shuncha podarkisi bilan necha so'mdan tushib turibdi sizlarga. Penya minib turibmi, min turibmi hisoblab ko'raveringlar yine. Ajoyib. Eng qimmatini aytib turibman hali men buni. Ko'ringlar yine, xudo xolasa Diller 300 Pro magazinimizda kelib foydalanib qolinglar. Yine 18lik desangda 18lik, 12lik desangda 12lik, 24lik desangda 24lik. Ben tarafta yine Stashi modellarimiz var. Stashi. Kolonni. Kolonni bo'ladi. Do'konlara, sta hozir ochilib turgan, yana 4 yilimizda Xorazm hamma yerda toza do'konlar, toza nelar ochilib yotibdi. Kelinglar, arzon narxlarda, xudo xolasa kelishilgan holda sizlarga yana misol uchun toza tadbirkorlar bo'ladi. Yanında misol uchun pul yetishmovchilik bo'ladi. Shuning uchun konditsionerlarimizni yana bo'lib berishga sizlarga zo'r imkoniyat, foydalanib qolinglar, xudo xolasa. Xohlanmay maishiy texnikangiz nafaqat konditsioner 6 oy bo'lib to'lasangda bo'ladi. 3 oy, 6 oy. Endi eldindan misol uchun bunday bo'ladi. Yana bir zo'r tartib yeri bor. Men yanımda 6 millionlik vaj oladim. Olasim bor desa, 6 million. Yanımda 3 million so'm bersam dedi. Misol uchun 3 million so'm beradi. Yarmini. Baba, bu o'zine yaxshi bo'ladi. Bo'lamiz 6 oy.
500 ming so'mdan tushadi. 6 500 millionlik ming algan so'mdan. narsasi 500 ming so'mdan tushadi keyin. Zo'r. Ana. Gap qo'shim Endi gidaman. bu yon tarafda avtomat kir mashinalarimizni ham tushuntirik. Ava. Avtomat kir mashinalarimizni ham tushuntiramiz. Avtomat kir mashinalarimizda assortimentda umuman muammo yo'q. Yana Beko deysizlarmi, Rosso, Tisel, Ario, Immer, Media, Vestel, Tiselning yana bir LG, Samsung, Premier, LGning yana 6 kilolik variantlari bor. Bu yerda yana Direct Driver, Direct Driver motorli bo'ladi. Zifler kompaniyalarimiz bor. Tiselning sensorli modellarimizdan bor. Yani kelaverasizlar. Xudo xolasa, qizimni sepini alaman deydigan bo'lsa, toza joyimni alaman deydigan bo'lsalar, xudo xolasa bizda qulayliklarimiz dim ko'p. Bir kirmachi olasizlar, yonida podarkasini, bir dana gaz plita mut. Hozir avtomata gaz plita berasiz podarkasini? Bir avtomat kir mashinasi gaz plitasi mut bo'ladi. Podarkasini? Podarkasini. Yo'q, gaz plita kerakmidi deydigan bo'lsa, bir dana mini pech duxovkasi, skavrovka, termopod, bir dana sushilki, xushtakchanik, madonna set, bir dana feni, mikseri tekinga bo'ladi. Ularning hammasini besplatniy berasiz. Misol uchun qizima to'ya, misol sepini vaj olaman deydigan bo'lsa, bu variant tanlasin, uyga toza xo'jalikka kir mashina oldim desa, gaz plitasi mut bo'ladi. Narxlarga keladigan bo'lsak, narxlarga e'tibor beringlar. Misol uchun Immer 7 kilolik modelimiz. S700 degan model bo'ladi. Modellari bilan ko'ringlar. 3 million 540 ming so'm, 590 ming so'mdan tushadi. 590 ming so'mdan tushadi. Bo'lasizlar 590 ming so'mdan tushadi. Bu yon tarafda yana 8 kilolik variantimizga keladigan bo'lsak, 8 kilolik modelimiz 10 yil garantiyali inverter, bu LDC inverter bo'ladi. 4 million 740 ming so'm, 790 ming so'mdan tushadi. 790 ming so'mdan 6 oy to'lasalar bo'ldi. 6 oy to'lasalar bo'ldi, xolasalar 3 oy, xolasalar 6 oy, yonunda gaz plitasi, xolasalar podarkilari bilan ana. Ajoyib. Kelinglar, ulgurib qolinglar. Endi Premier kompaniya, yine hamma biladigan bir Premier kompaniya 7 kilolik digital inverter motor bo'ladi. Ajoyib sensorli, tok pasta, suv parashok tok saylamaydigan varianti 4 million 140 ming so'm. 6 oy bo'lsangiz 690 ming so'mdan tushadi. 690 ming so'mdan 6 oy to'lasanglar bo'ldi yurtdoshlar avtomat kir mashinani. Muddatiy to'lov, to'g'rimi? Muddatli to'lov hech qanday ustidan mindirmasdan kelasizlar, o'zini bahoni kelishdinglar, misol uchun 4 million 140 ming so'm. Uka buni 40 ming so'mdan qaytib tasha deydigan bo'lsa, uni ham qaytib tashlaymiz. Ini. Ana. Savdolashiladi. Savdolashiladi, kelishiladi. Misol uchun har bir olgan narsangizni kelishib, chiroylatib dastlabki beramiz. Xolasalar naqtasin, xolasalar yana bo'lib berishasiz. Bizda hech qanday o'zgarish bo'lib turgani yo'q. Kelasizlar, bir kir mashina olasizlar, 3 million so'mdan 7 million so'mgacha qaysi birini olsanglar ham bir dana gaz plita, plus podarkilari tekinga bo'ladi. Yine muddatiy to'lov olsanglar ham, naqd pul olsanglar ham yonida podarkalari bilan. Podarkilari bilan xudo xolasa kelaverasizlar. Diller 300 Pro magazinda. Televizorlarimizdan ham aytib o'tdik. Bu tarafda televizorlar. Televizorlarda dim chiroyli narxlarni ko'p-ko'pman. Xudo xolasa 32lik televizorni aytmaydik o'zi. Bir dana 32lik televizorimiz 190 ming so'mga tushadi yine. 190 ming so'mdan 6 oy 190 ming so'mdan 220 ming so'mdan 200 Shivaki kompaniya 1 million 560 ming so'm 6 oy bo'lib to'lasanglar 260 ming so'mdan mut degani bu. Kelasizlar smart modeli bo'ladi, internetga kiradigan modeli. Endi 43liklarimizga keladigan bo'lsak, 43lik modellarimiz 2 milyondan başlanadi. Eng arzoni shunda 333 ming so'mdan bo'ladi. 2 millionni 6 oyga bo'lsangiz 333 ming so'mdan tushadi. 3 milyon 800 gacha turlari bor. 43lik televizor oladigan bo'lsanglar, yonida bir dana termovod, bir dana toposi, stakani, xushtak chaynik, bir dana tefal, undan tashqari katushkasi, bir dana krashteni, plus anteni mutlaka tekinga bo'ladi. Besplatniy bo'ladi. Besplatniy. Qaysi birini olsalar ham shu sovg'alarni qo'shib beramiz. Endi bu yerda misol uchun 50 dyumlik televizor oladigan bo'lsa, 55lik, 65lik, 75lik televizor oladigan bo'lsalar ham 50liklarni televizor, 50lik televizorlarimizning narxina keladigan bo'lsak, yurtdoshlar, bizda endi har xili bor. Misol uchun ko'pchilikka podarkiya deydi, arzonroq modelni oladi. Ko'pchilik uyma yaxshisi deydi, ko'pchilik o'rtacharoqini oladi. Kelsanglar, eng yaxshisini, eng zo'rini tavsiya etib beramiz. Endi bizning maqsadimiz yaxshi narsa sotish, yaxshi narsani odamlarga ko'rsatish, berish. Albatta. Bizlarga kelib turib, xohlagan bir televizor 50lik, 55lik, 65lik televizor oldim bo'lsanglar, yonida bir dana posuda komplekt nabor 32lik bo'ladi bu. Keramika, podarkisini. Bir dana termopoti, bir dana shvabrasi, ajoyibimdan chopperi, bir dana kukmara qozoni germanskiy bo'ladi. Bir dana ventilyatori, bir dana tefali,
Kettesinden kranştiyini, antiyeni, dastapçısı, ustanokçusu mutlaka tekinge. Şunların hammasini qo'shib berasizmi? Şu narsalarimizni 50 düymlük halagan bir tizorni alamı, 55'lik alamı, 65'lik alamı farkı yok. Şu padarkilenmesi mutlaka tekinge bo'ladi. Ajoyib. Zo'r. Gelesizler, halasanlar, naqd yine halasanlar, bölüp beriş alın, farkı yok. Bizlere Dille 300 Pro magazinimize gelsengler, efsuslarмен chiqib ketasizlar, xudo xolasa, Quantry veramiz. Yine yurtdoshlar sizlar uchun xohlagan modellarni televizor topsanglar bo'ladi. Katta düymdagi televizorlarni mana yurtdoshlar qaranglar. Zo'r. 75-85 televizor. Misal uchun ne uchun o'zi 50 düymlik tizora keladigan bo'lsak, ne uchun arzon, ne uchun qimmat deydi-da. Köpsünde birincisi misal üçün interneti C markalı giradiğini buladı, smart'ı özü buladı, Android buladı, Vibus buladı, telefonlardan misal üçün iPhone buladı, Samsung buladı, Redmi buladı, Oppo diyen buladı. Şimdi bu anda tizorlardan şimdi buladı. İçinde platformaları, funksiyaları kımmatlaşıp para verdi. 1 milyon so'mlik telefonum var, 20 milyon so'mlik telefonum var. Şimdi buladı, tizor sistemasında şimdi nerse buladı. Ekran zaçtası yoku buladı yine. Misal üçün yupka buladı, zaçta yok deyindi. Yani ekran zaçtası yine ekranda bir kat laminatı bağ variantı buladı yine. Ekran zaçta. Hava zaçtalı modellerimiz var. Bizlere gelsenler, şimdi zaçtalı, en zor, en sifatli, garantili tizorlarını haritete basanlar boladı. Zor. Hem dese özünün arkını oltaya hiç kendi üstemelersiz bölüp basanlar boladı. Üstemelersiz, kefillersiz, penyalarsiz. Ana pulunu oltaya bölüp verirsizler. Boldu hava. Gelişiler. Unam geliştirdi. Ben ibere misal için şu nerseni 800 bin som aytadigan bo'lsak, Vestakam. Bunun necha so'mga berasan uka? 750. Geliş bunu. Savdalaş gerek. Yakalaş gerek. Yakalaş gerek. Polni gelinle savdalaşınlar bize bilen. Çırayla etip savdalaşınlar. Xudo xolasa çırayla etip narxlara, çıraylı narxlarda xalasanlar. Naqd asasında xalasanlar. Nesiye arkalı berişimiz mümkün. Farkı yok. Farkı yok. Endi gaz plitalarimize keladigan bo'lsak, gaz plitalarimizda assortimentda umuman muammo yo'q. Ideal kompaniyasi va bu tarafda yine Zifler kompaniya, Odul, Elita, idealni cho'yini yine og'ir varianti yine. Chugulli. Polni. Sizdan kutaverangmi? Polni kutara yine. Endi büksem bo'ladi üstünde yine. 100 kilo bor. He. Zo'r. Endi 97 kilo, tamam 100 emas. Polni kütara yine 97 kiloluk adamman kütaradi polni. Asa bugun sen bilan 3 kilo go'shimiz. Bo'ldi, xudo xolasa. Şimdi sifatli en zor gazlarını sizlar uchun ekkep qo'yganmiz. Endi gaz plitalarimizning eng zo'rini, eng yaxshisini xolagan bir turini oling. Yanında podarkisine bir tane posuda komplekt nabor. 32 tane posuda naborimizni beramiz. Tekinga. 33-sine perchatki naborini beramiz. 34-sine bir tane yine su shilkasini ham beraman. 34 tane podarki gaz plitamize tekinga. Yine bir tane gaz plitalasılar 34 tane podarkisi içinde var. Pasuda 6 adamlık buladı. Xudo xolasa bu ham eng zo'ri. Ishlatib turamizda ana. Gördün mü? Her bir dersimize garantiya beramiz. Sifat. Sifat yine Diller 300'den gelesizler, sifat satıp alasızlar. Polni yine endi yaxshilari, eng sifatlisi. Xudo xolasa sizlarga eng zo'rini tanlab beramiz. Gap yo'q, xudo xolasa. Bularni muddati to'lab olsalar bular. Bularning narxini eshitding Agabek. 290 ming so'mga gaz plita oladi. Yine 290 ming so'mga gaz üstündeki podarkilari bilan. Podarkalar bilan. Pasudanın o'zi 600 ming so'm, lekin 290 ming so'mga gaz plita keladi. Yurtdoshlar qaranglar, 6 oyga 290 ming so'mdan to'lasanglar bo'ldi 6 oy. Yurtdoshlar 1 milyon 740 ming so'm bo'ladi. Hech qanday 1000 so'm ham minmaydi. 1 milyon gelseler şu ya tartışsa 40 gram yok et taşıyımız onu. 40 gram yana sağlaşamız. 2 milyon 340 bin som 390 bin soma çıtırttı yine. 2 milyon 940 bin som 490 bin soma çıtırttı yine. Gelesinler xudo xolasa çırayla etip beremiz yine. Vitişkilerimizden bu bir de vitişkilerimizde yine sensorli modelleri, en zorları, en sifatları. Bir de ne dedi? Duhopkeni yani listin tartadığım vitişkilerimizden hem giyin. Gelsengler bizlere xudo xolasa eng chiroyli narxlarda vitişkamizni ham xudo xolasa gaz plitalarimizni ham chiroyli etib beramiz. Dastavka, ustanovka tekinga bo'ladi. Dastavka, ustanovka tekinga bo'ladi. Shu yerda biz chiroyli etib aksiya taqlab qo'yganmiz. Agabek, seni kanaling uchun xudo xolasa maxsus aksiya taqlab qo'yganman. Shu ko'rib turgan gaz plitamiz yine Zifler kompaniyasi üstü cho'yli, spichkali. En zor sifatli, en yaxshi gazimiz. Mobilni gaz. Mobilni gaz bo'ladi. Ko'pchilik mobilni gazdan izlab yuradi, topish qiyin bo'ladi. Bizlarga kelsanglar assortimentda muammo yo'q. Sizlar uchun maxsus aksiya. Shu ko'rib turgan 2 million so'mlik mobilni gazimiz. Immer kompaniyanniki, misol uchun yine Imdesem ishidon varianti. Imdesem pol 2-chi kurs, 3-chi kurs yine
eng zo'rini sizlar uchun ekka qo'yganmiz. Mana Qo'lda narxi. ishlaydi. Hova, qo'lda qalasanglar, sensorda ishlaydi. Yana qalasanglar endi datchik orqali ishlaydi. Hova. Endi kelasizlar, bu ham 2 million so'mlik narsa. Vichkamiz ajoyib motori katta, mis motorli. Ikkisini hisoblaydigan bo'lsak 4 million so'm bo'lib turibdi. Hova, 2 Sizlar uchun maxsus aksiya dedim, xudo xolasa 4 million so'mlik narsani 2,5 million so'mga tushirib beraman. Bo'lamiz 6 oyga. 416 ming so'mdan tushadi. 416 ming so'mdan 6 oy to'lasanglar bo'ldi. İkisini 416 ming so'mdan tushib turibdi. Zo'r yurtdoshlar. Kelasizlar. Maxsus aksiya. Hava 2,5 million so'mga ikkisini tushirdim. O'zini bahosini ko'tarmasdan 6 oyga bo'lib olishingiz mumkin. Muddatiy to'lov. Xohlasanglar naqd olib ketinglar, xohlasanglar muddatiy to'lov olib ketinglar. Hisob zo'r, xudo xolasa. Ha. Ajoyib manfaatli aksiya bo'ldi, xudo Bu xolasa. tarafdagina klientlarimiz ham keyin. Nechga oldi og'a? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Ha, shukr. Nov xarid etib oldingiz. Bir kirmashin bilan nov oldik, konditsioner Voy. oldik. Nechga oldi? Aksiyalarimiz YouTube'ni ko'rib keldingiz. Ha, YouTube'dan zo'r ekan. Nereden siz? Berinidan. Berlindan kelgan ekan inog'amiz. Xudo xolasa yaxshi kunlara, to'ylara ishlating ya. Gap turing ya, shunda klientlar Muddatiy to'lov xarid qildingizmi? Ha, boshlang'ich to'lovsiz muddatiy to'lov bo'ldi. 7 million so'm bo'ldi ikkalasi. Bir oyga 1 million, bir oy deb mana nima edi? 6 oy. 6 oylik qildik. 1 million 160 ming so'mdan bo'ldi. Yine. Bo'lib to'laysiz, xudo xolasa. Ha. Keyingi oydan boshlab to'lar ekanmiz. Ha. Вообще zo'r. 1 so'm pulsiz kelding og'am. Ha, 1 so'm pulsiz. Ha. Shunda pulsiz ham kelsalar bo'ladimi Pulsiz ekaningizda? ham yine taksiya pulsiz bo'lsa bo'ldi. Yaxshi kunlar va nasib etsin, faqat xudo xolasa. Xudo xolasa yine şimdi kelaverasizlar. Bizada nasiyalarimizni xudo xolasa uchun xohlagan bir narsangizni nasiya orqali olib ketishlaringiz mumkin. Onlayn savdolar bor, xudo xolasa. Onlayn savdolarimiz bor. Endi olajak odamlar kelib turib, misol uchun pasporti bilan kelib olish shart bo'ladi. Bu yerga do'konga kelmayincha chiqarib bo'lmaydi. Xudo xolasa, shu aksiyamiz necha kun bo'ladi? Aksiyamiz Bunaqa bo'ladi. video chiqqandan boshlab xudo xolasa 1 hafta bo'ladi. 1 hafta davomida shu aksiyalarimizdan foydalanib olishingiz mumkin. Ulgurib qolinglar, xudo Ulgurib xolasa. qolinglar. Dealer 300 Pro'da hammangizni kutib qolamiz. Kamchiliklar bo'lsa uzr, hammangizga sog'lik, salomatchilik tilaymiz. Yine. Dilli 300 halollik foydadan üstün. Kelaverasizlar, pastda telefon nomeridan qo'yib qo'yamiz. To'rtko'l shahrida Ulug'bog' bog'ida Dilli 300 da Pro do'konida hammangizni kutib qolamiz. Sog' salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha yetkazgan vaqtlaringizga rozi bo'linglar.